Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin, tezkorroq muhim yangiliklarni o'tkazib yubormaslik uchun hozirroq podpisatsiya va like tugmachalarini bosib qo'yishni unutmang. O'zbekiston aholisi uchun xushxabar. O'zbekiston bozoriga Xitoyning Cherry avtomobillari kirib kelishi kutilmoqda. Xitoyning avtomobil ishlab chiqaruvchi Cherry kompaniyasi 2022-yilda O'zbekiston bozoriga kirib kelishi kutilmoqda. Bu haqda kompaniya vakillari Spotga ma'lum qilgan. Dastlab Pro versiyadagi avtomobillar, ya'ni Tiggo 8 Pro, Tiggo 7 Pro, Tiggo 4 Pro va Tiggo 2 Pro sotuvga chiqishi kutilmoqda. Ushbu kompaniya avtomobillari sotiluvchi birinchi avtosalon Toshkentda ochiladi. Keyinchalik kompaniya Cherry avtomobillarini mamlakatning 7 shahrida taqdim etish niyatida. Cherry avtomobillari 80'dan ortiq mamlakat va mintaqada eksport qilinadi. Xitoydan tashqarida 10 zavod va 150 mingdan ortiq chet ellik dilerlar markazi va xizmat ko'rsatish markazlariga ega. So'nggi 18 yildan buyon Cherry yengil avtomobillar eksporti bo'yicha Xitoyda birinchi o'rinni egallab turibdi. Videolarimiz keng tarqalishi uchun videolarimizga like bosing, kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, pastdagi qizil podpisatsiya tugmasini ustiga bosib, kanalimizga obuna bo'lishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Xayr, sog' salomat bo'ling, o'zingizni ehtiyot qiling.